Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar bizning kanalimizga va bizning rus tili darsimizga. Bugungi darsimiz rus tilida so'z to'qish va gapirishni o'rganamiz. Grammatika so'zlashuv va lug'atdan iborat birinchi darsimiz. Bu dars qanday o'tiladi? Bu darsda men sizlarga so'zlarni o'zbek tilida ko'rsataman va o'sha so'zlarni lug'at va grammatika yordamida rus tiliga tarjima qilamiz. Bu dars sizga rus tilida to'g'ri so'zlarni joyiga qo'yib so'z to'qishingizga juda ham katta yordam beradi. Agar tayyor bo'lsangiz, birinchi darsimizni boshlaymiz. Sen qayerda yashaysan? Birinchi mana shu so'zni hozir sizlar bilan birgalikda o'zbek tilidan rus tiliga tarjima qilib ko'ramiz. Sen qayerda yashaysan? Sen. Ti. Sen. Ti. Qayerda? Где? Qayerda? Где? Yashaysan? Живёшь. Yashaysan? Живёшь. Mana shu uchta lug'atni biriktirib hozir endi bitta rus tilida so'z to'qing va keyin oxirida men sizga javobni ko'rsataman va o'z xatongizni to'g'irlab olasiz. Agar topsangiz tabriklaymiz. Xo'p, juda ham yaxshi aziz do'stlar. Men o'ylaymanki, hammangiz so'zni to'g'ri tarjima qildingiz. Chunki u qadar qiyin emas edi va shuning uchun ham hozir juda ham tez 10 sekundning ichida masalaga javobni ko'rsatdim. Где ты живёшь? Где ты живёшь? Shu yerda bitta grammatik qoidani aytib o'taman va bu где bu savol va bu so'zni biz birinchi qo'yib ishlatamiz va где, куда, shunga o'xshash savollar, сколько, bular birinchi turadi, so'z boshida keladi. Где ты живёшь? Sen qayerda yashaysan? Xo'p, ana endi ikkinchisiga o'tamiz azizlar. Men kutaman. Men kutaman. Albatta, boshlang'ich darsda so'zlar juda ham oson va keyingi darslarda bundan ham qiyinlarini tarjima qilishni o'rganamiz. Men kutaman. Men kutaman. Men bo'ladi ya. Kutaman budu ждать. Budu ждать. Xo'p, endi shu ikki lug'atni biriktirib so'z to'qing va sizga bor yo'g'i 5 soniya vaqt. Juda yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki, hamma to'g'ri topdi. Chunki umuman qiyin emas. Men kutaman. Men kutaman. Ya budu ждать. Ya budu ждать. Men kutaman. Xo'p do'stlar, biz boshqasiga o'tamiz. Bu necha pul? Bu necha pul? Bu necha pul? Bu это Necha pul, сколько стоит? Сколько стоит? Bu это сколько стоит? Necha pul? Ana endi bularni joylashtirib so'z to'qing. Sizga 10 soniya vaqt. Juda ham yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki, to'g'ri javobni topdingiz. Agar xato qilgan bo'lsangiz, hech gap emas, to'g'rilab oling. Сколько это стоит? Сколько это стоит? Hozirgina aytib o'tdim, birinchi so'zni ko'rsatganga, где, куда, сколько shunga o'xshash savolli so'zlar birinchi keladi deb va hamma joyda emas, lekin aslamnoy 90% so'zlar ichida ishlatilsa birinchi keladi va bu yerda ham xuddi shunday. Сколько это стоит? Xo'p, biz sizlar bilan to'g'risini, ya'ni javobni to'g'risini ko'rdik. Agar xato qilgan bo'lsangiz, to'g'rilab oling va keyingisiga o'tamiz. Men buni olaman. Men buni olaman. Men bo'ladi ya. Ya. Buni emas, balki olaman, beru. Beru olaman.
Bu ne buladı? Eta. Eta. Ya men beru olaman eta bu ne? Uçta lugat va uçalasını biriktirip söz tuqin. Sizga 15 soniya vaqt. Judayam yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki hammalaringiz javobni to'g'ri topdingiz. Ya beru eta. Ya beru eta. Va mana shu yerda yana bir qoidani aytib o'taman azizlar. Va o'zbek tilida so'zlar qanday kelsa, o'shanday qilib rus tilida tarjima qilinmaydi. Joylari o'zgaradi, so'zlarni joylari o'zgaradi. Xo'p, men bu ya birinchi keldi. Buni bu eta oxirida keldi qarang. Beru o'zbek tilida oxirida eshitib turibdi olaman. Rus tilida esa ikkinchi turibdi. Shuning uchun joylari o'zgaradi. Albatta bu qoidani hammangiz xotirangizga olib qoling va bu juda ham sizlarga yordam beradi. Ya'ni hamma vaqt rus tilida qanday bo'lsa o'zbek tilida o'shanday yoki o'zbek tilida qanday bo'lsa rus tilida o'shanday tarjima qilmang. Bu noto'g'ri. Xo'p, biz boshqasiga o'tamiz. Men qaytishim kerak. Men qaytishim kerak. Shu so'zni o'zbek tilidan rus tiliga tarjima qilib ko'ramiz. Men mne. Men mne. Нужно kerak. Нужно kerak. Вернуться qaytishim. Вернуться qaytishim. Albatta bu yerda sizlarga savol paydo bo'lgandir. Mne nega men deb? Mne menga deyish albatta shunday tarjima qilinadi va men deb ham tarjima qilinadi. Chunki men qaytishim kerak. Ya'ni meni men ketishim kerak. Va bu yerda ma'no albatta ya нужно вернуться bo'lmaydi va bu yerda biz mne deb shu so'zni ishlatamiz. Xo'p, shu uchta lug'atni biriktirib, rus tiliga so'z to'qing va sizlarga javobni ko'rsataman, ko'rib, o'z xatongizni xato qilsangiz to'g'irlab olasiz va to'g'ri topsangiz albatta tabriklaymiz, sizga 10 soniya vaqt. Juda ham yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki, sizlar topdilaringiz, albatta 10 soniya vaqt yetarli, juda ham bir qisqa so'zni o'zbek tilidan rus tiliga tarjima qilishga. Мне нужно вернуться. Мне нужно вернуться. Я нужно вернуться bo'lmaydi. Меня ham bo'lmaydi, balki мне нужно вернуться. Shu bilan birga мне bu men ham deb tarjima qilinadi. Shuni to'g'ri qabul qilib olingizlar. Va biz bo'lsa yana keyingisiga o'tamiz. Men ertaga kelaman. Men ertaga kelaman. Shuni ham tarjima qilishga harakat qilamiz. Juda oson so'z. Men albatta bu ya, ertaga bu zavtra, kelaman pridu. Pridu kelaman. Ya men zavtra ertaga kelaman pridu. Bor yo'g'i yana 3 dona lug'at, bularni biriktirib so'z to'qishga harakat qiling. Sizlar uchun 15 soniya vaqt. Juda ham yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki, hammangiz javobni to'g'ri topdingiz. Ya pridu zavtra. Ya pridu zavtra. Men ertaga kelaman. Ya pridu zavtra. Men ertaga kelaman. Xo'p, men o'ylaymanki, ko'plar to'g'ri topdi bu javobni. Biz bo'lsa boshqasiga o'tamiz. Men qurilishda ishlayman. Men qurilishda ishlayman. Men qurilishda ishlayman. Xo'p, men bo'ladi ya, takroran tarjima qilyapmiz. Xo'p, qurilish bo'ladi, stroyka. Stroyka, qurilish. Ishlayman, rabotayu.
Glagol работать. Работаю. Я, мен, работаю, işleman, стройка, kuruluşta. Xo'p, tarjuma qilamiz aziz do'stlar, sizlar uchun 15 soniya vaqt. Juda ham yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki, sizlar topdilaringiz. Xo'p, men qurilishda ishlayman. Ya работаю на стройке. Ya работаю на стройке. Bu yerda qurilishda da qo'shimchasi bu na etib tarjima qilinadi. На стройке. Albatta yana bir qoida, shu yerda grammatik qoida, stroykada faqat na ishlatiladi. V stroyke bo'lmaydi. Ko'plar shunga xato qiladi, aytib o'taman. V stroyke bo'lmaydi. Faqat na stroyke. Na fabrike. Na ulitsa. Xo'p, shu tarzda stroykada ham na ishlatiladi. Davom etamiz. Sen bozorga borasanmi? Sen bozorga borasanmi? Ko'ramiz. Sen bu ti borasanmi? Paydyosh. Paydyosh. Sen bu ti paydyosh borasanmi? Bozorga bozor rinik rinik. Ga qo'shimchasi na bo'lib tarjima qilinadi. Rinik bu bozor, ga qo'shimchasi na. Sen bozorga borasanmi? Ti sen rinik bozor na tarjima qilinadi. Ga paydyosh borasanmi? Tarjima qilamiz aziz do'stlar, shu to'rtta so'zni biriktirib so'z to'qiymiz. Sizlar uchun 15 soniya vaqt. Juda ham yaxshi, aziz do'stlar, 15 soniya vaqtdan ham o'tib ketdi. Hech gap emas, topgan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Ti paydyosh na rinok. Ti paydyosh na rinok. Bozorda ham xuddi v rinok bo'lmaydi, na rinok bo'ladi. A v magazini bo'ladi. A v magazinda bo'lsa, magazin usti yopiq, shuning uchun ham biz v ishlatamiz. Ti paydyosh na rinok. Sen bozorga borasanmi? Xo'p, sizlar bilan yana keyingisiga o'tamiz. Men seni taniyman. Men seni taniyman. Seni bo'ladi tibya. Men albatta ya. Taniyman, bilaman, znayu. Tibya seni, ya men, znayu taniyman. 3 ta lug'at biriktirib so'z to'qiymiz azizlar. Sizlar uchun 10 soniya vaqt. Juda ham yaxshi, o'ylaymanki hammalaring topdilaring. Men seni taniyman. Ya tebya znayu. Ya tebya znayu. Ya tebya znayu. Men seni taniyman. Juda ham zo'r, juda ham yaxshi. Xursandman agar topgan bo'lsangiz, xato qilgan bo'lsangiz hech gap emas, to'g'irlab bo'ling. Xo'p, biz bo'lsa endi yana keyingisiga o'tamiz. Shahardan qancha uzoqda? Shahardan qancha uzoqda? Shu so'zni ham tarjima qilishga harakat qilamiz azizlar. Shahardan at gorida, at gorida, ot gorida yozilgan, at gorida o'qiladi. Va qancha kak, qancha kak. Va uzoqda daliko, daliko, uzoqda daliko. At gorida, shahardan, daliko, uzoqda, qancha kak. Uchta lug'at, bularni ham biriktirib so'z to'qiymiz. Sizlar uchun 20 soniya vaqti. Bu yerda salgina jo'baja qilish
Yani joylashtirish qiyinroq. Ma o'ylaymanki sizlar uddasidan chiqasizlar va sizlar uchun 20 soniya vaqt. Xo'p aziz do'stlar, men o'ylaymanki hammalaring topdilaring va joylashtirishda xato qilmadilaring. Как далеко от города? Как далеко от города? Xo'p, agar kimki topgan bo'lsa, juda ham zo'r tabriklaymiz. Va biz bo'lsa, yana keyingisiga o'tamiz, davom etamiz. Men uni ismini bilmayman. Men uni ismini bilmayman. Xo'p, tarjima qilamiz. Bilmayman, не знаю. Не знаю. Bilmayman. Uni ismini его зовут. Uni ismini его зовут. Gap o'g'il bola ustidan ketyapti. Erkak kishi его bo'ldimi? Bu значит мужской род va erkaklarga ishlatiladi. Я bu men. Я bu men. Xo'p, не знаю, bilmayman. Его зовут, uni ismini, я bu men. Xo'p, shu lug'atlarni ham joylashtirib so'z to'qishga harakat qilamiz. Qani, ketdik sizlar uchun bu safar 10 soniya vaqt. Juda ham yaxshi aziz do'stlar. Ma o'ylaymanki sizlar topdilaringiz va sizlar topgan so'zlar to'g'ri keladi. Men uni ismini bilmayman. Я не знаю, как его зовут. Я не знаю, как его зовут. Men uni ismini bilmayman. Xo'p, bu yerda bitta so'z ortiqcha paydo bo'ldi degan savol paydo bo'lishi mumkin. Как? Как bu yerda o'zbek tilida ko'rsatilmagan, ya'ni nimaligini bilmayman. Nima, ya'ni как, nima. Albatta o'zbek tilida ko'rsatilmagan, lekin gapni ma'nosi shunga olib kelyapti. Va rus tilida bu ko'rsatiladi. Ma o'ylaymanki tushunarli bo'ldi va agarda yana bir savollar paydo bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin. Biz bo'lsa boshqasiga o'tamiz. Nega ishni tugatmading? Nega? Почему? Почему? Nega? Ishni работу. Работу, ishni работу. Не закончил, tugatmading. Nega ishni tugatmading? Nega? Почему? Ishni работу tugatmading, не закончил. Xo'p, juda ham oson va bu uchun ham sizlarga 15 soniya vaqt beraman. Qani, tayyor bo'lsangiz ketdik. Juda ham zo'r aziz do'stlar, men o'ylaymanki topdingiz. Почему не закончил работу? Почему не закончил работу? Bu aniq ko'plar почему работу не закончил deb tarjuma qilgandir. Chunki ko'plar o'ylashadiki, hamma so'z qanday bo'lsa, shunday tarjuma qilinadi deb va boshda aytdim, takrorlayman. Hamma so'z borligicha tarjuma qilinmaydi. Balki joylari o'zgaradi. Va ish oxirida keladi. Xo'p, bunisini ko'rib xatongizni xato qilgan bo'lsangiz, to'g'irlagan bo'lsangiz, biz bo'lsa yana boshqasiga o'tamiz. Bu nima kerak? Bu nimaga kerak? Uzr, bu nimaga kerak? Bu nimaga kerak? Bu это nimaga, для чего? Kerak, надо. Bu это nimaga, для чего, kerak,
Nada. Shuni albatta uchta lug'atni biriktirib, yana bitta so'z to'qiymiz sizlar uchun bu safar 10 soniya vaqt. Juda yaxshi aziz do'stlar, men o'ylaymanki sizlar topdilaring. Bu nima kerak? Для чего это надо? Для чего это надо? Это albatta ko'plar etani birinchi qo'yib to'qigan bo'lishi mumkin. Afsuski, xato va to'g'ri javob mana shu tarzda. Для чего это надо? Hiç şüphe yok ki yakında işsizlik derecesi aşağıdır. Hiç şüphe bu yok ki. Hiç şüphe yok ki bu net samneni. Net samneni. Hiç şüphe yok ki. Working sözümüz yakında. Bu v последнее время. Yakında v последнее время. Derece bu уровень. Уровень. Derece, yani derecesi ise orvin. Ve işsizlik bu bezrabotitsa. Bezrabotitsa. İşsizlik bezrabotitsa. Ve kaç söz oldu? Oşadı. Oşadı bu pavisitsa. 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 Karanman Rus dilida de kandı sözler tokulsa, ana shunday qilib 1 2 3 qilib tarjima slovarni ko'rsatdim. Ya'ni уровень ishsizlikdan avval keladi rus tilida to'qiganimizda, rus tilida so'zni yozgan, tarjima qilganimizda. Ya'ni siz qanday qilib to'qiysiz? Нет сомнения, в последнее время уровень безработицы повысится. Mana shu tarzda mumkin. Sizlarga yordam bermay, sizda 10 soniya emas, 20 soniya vaqt bor. Shu so'zni rus tilida tarjima qilib ko'ring. Xo'p, men o'ylaymanki to'qidingiz va albatta bu ancha qiyin. Xo'p, mana shu tarzda bo'ladi. Нет сомнений, что в последнее время уровень безработицы повысится. Нет сомнений, что в последнее время уровень безработицы повысится. Ya'ni hech shubha yo'qki, yaqinda ishsizlik darajasi oshadi. Bu yerda eng biz tarjima qilmagan so'zimiz bitta faqat shto qoldi va qolgan barcha so'zni tarjima qildik va qo'ydik. Sizlar toki shularni joyida qo'yib to'qisangiz. Albatta, luboy so'zni tarjima qilsangiz, shunchaki bir talaffuz qilib ko'ring. Shu so'zni tarjima qilgandagi so'zni bir o'qib ko'ring. O'zi xato bo'lsa, o'zi yo tilda kelishmaydi yoki shunchaki joylashmaydi va so'zlar bir-biriga birikmaydi. Buni sira sezasiz. Значит, xato. Agar to'g'ri bo'lsa, shu o'qigan vaqtingizda pramoy hammasi tilingizga kelishib o'qib ketasiz va bu to'g'ri hisob. Chunki odamni o'zi ham mantiqan fikrlasa agar sezishi mumkin. Siz birorta qiziqarli vakansiya topdingizmi? Vakansiya bu iş e'loni yoki iş qidiruv bo'yicha e'lonlar, o'sha ishlar bo'yicha shunaqa bir tablisa, bir e'lonnoma. Siz bu ti, a? Ti. Birorta bu какой-нибудь yoki какой-нибудь yoki какой-нибудь. Birorta. Va keyingi so'zimiz qiziqarli, a? Interesni. Interesni. Qiziqarli. Topish, topmoq, topdingizmi? Bu nashol bo'ladi, nashol. Xo'p, ti interesni knigi ili какой-нибудь вакансия нашел? Mumkin shundaydir. Bilmadim, tarjima qilib ko'ring. Sizda 10 soniya vaqti juda ham oson. Qaribki barcha so'zlarni tarjima qildim. Vakansiya, vakansiya holatida qoladi.
Xo'p, qanday bo'ldi? Topdingizmi? Agar topgan bo'lsangiz juda yaxshi va men sizga ko'rsataman, qarang. Ты нашел какой-нибудь интересный вакансия? Ты нашел какой-нибудь интересный вакансия? Сіз бір орта қызықарлы вакансия топтыңыз ма? Ты нашел какой-нибудь интересный вакансия? Какой-нибудь интересный вакансия? Мауэлеман ки осон еді. Мана бұл лавозым сенге ярашышыға амин ма? Ене бұл достыңыз бұрын ішке кірді. Va o'shani aytasiz ki senga shu ish yoqdi yoki yarashdi. Mana shu. Bu lavozim senga yarashishiga aminman. Bu lavozim bu eta должность. Eta должность. Bu lavozim senga albatta yarashishiga desak agar birdaniga tarjima qilay sizlarga oson bo'lsin. Очень тебе подходит. Очень тебе подходит. Хоп, аминман, я уверен. Я уверен. Каран, эта должность очень тебе подходит. Я уверен. Я уверен. Я уверен. Давайте переводим на русском. Вакт кет. Да, сіз топтыңыз. Мана шундай. Я уверен, что эта должность очень тебе подходит. Я уверен, что эта должность очень, очень, очень тебе подходит. Мен, бу лавозым сенге ярашканыга, яки ярашишига, амин ма, яки мен. Сіз өзіңізде, достыңызды табрикляп, сізді ва оны ko'nglini ko'taryapsiz. Qarang, sizning tajribangiz bormi bu sohada? Do'stingiz kirgan ishiga savol berasiz, o'sha ishga sani tajribang bormi? Sizning bu uvas tajriba bu opit va bormi bor bu yest. Bu soha bu sohada po vashiy profesiya bu sohada. Yani bu soha. Po vashiy profesiya, u vas sizning opit, tajriba yest bormi? Po vashiy profesiya, bu sohada. Yani sizning tajribangiz bormi bu sohada? Davayte 10 soniya ichida shu so'zlarni avtomatik holda rus tilida tarjima qilamiz. Xato bo'lsam hech gap emas. Da. Ma'lumot siz topdingiz. U vas yest opit po vashiy profesiya. Kecha kimni ko'rding? Kecha kimni ko'rding? Kecha. Vchera. Вчера. Кимне? Кого? Кого? Курдин увидел. Увидел. Глагол видетне, прошедшее время се. Увидел. Курдин. Хоп, учитель лугат, бриктрамес ва яна сус тукимес. Сизлар учун 15 соня вакт. Juda yaxshi, judayam zo'r. Kecha kimni ko'rding? Kavo ti uvidel vchera? Kavo ti uvidel vchera? Kavo bu ham vopросительный savoli so'zlarga kiradi va shuning uchun ham biz buni birinchi qo'yamiz. Kavo ti uvidel vchera? Kecha kimni ko'rding? Xo'p, juda yaxshi. Kecha men maktabda edim.
Kecha men maktabda edim. Xo'p, kecha vchera maktabda v shkole edim был. Agar qiz kishi bo'lsa, была a qo'shimchasini qo'yasiz va женский rol bo'ladi va была. Xo'p, kecha vchera maktabda v shkole был edim. Yana uchta lug'at biriktiramiz va so'zni to'qiymiz. Juda yaxshi. Bu safar 10 soniya vaqt berdim va men o'ylaymanki, hamma to'g'ri topdi. Vchera ya bol v shkole. Vchera ya bol v shkole. Ya bu men, nega uni tarjima qilmadingiz deb savol berishingiz mumkin, chunki bir necha bor takroran tarjima qildik dars ichida va shuning uchun ham bu yerda men takroran tarjima qilib ko'rsatmadim. Kecha men maktabda edim. Vchera ya bol v shkole. Juda yaxshi aziz do'stlar va shu yerda bizning birinchi qism darsimiz oxirida yetadi. Agar dars sizga ma'qul kelgan bo'lsa va darsni mana shu oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta podpisasi tugmasini bosib qo'ying, kanalimizga albatta ulaning va like tugmasini ham bosing, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agar shu darsimiz juda ham yaxshi like olsa va juda ham sizlarga ma'qul kelsa, albatta biz ikkinchi qismini ham chiqaramiz tez kunlarda ichida va bu dars orqali siz rus tilida to'g'ri so'z to'qishni o'rganasiz. Chunki bu dars sizga mana hozir ko'rib o'tdingiz, 20 minut, 25 minut ichida qancha grammatik tema va qoidalarni sizlarga aytib o'tdim va keyingi darsda ham bundan ham ko'proqlarni sizlar uchun aytib o'tamiz. Chunki bizning vazifamiz shu. Faqat o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bu bizga motivatsiya va kuch beradi. O'yanda keyingi videolarni chiqarishda, keyingi darslarni chiqarishda albatta sizlarning fikrlaringizga qarab chiqaramiz. Xo'p, men sizlar bilan Lutfullo Elmurodov edim. Bronxi savollaringiz bo'lsa kommentariyada va bizning Instagramimiz Shkola.le'ga kirib yozishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa yana bir Instagram kanalimizdan biri Rus tili Lutfullo bilan nomlangan Instagram kanalimizga ham, albatta Instagram kanalimiz ssilkasi video описаниесида bo'ladi. Kirib manga o'z savollaringizni yozishingiz mumkin. Xayr, to keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr.